kambag'allik bu tanlov ko'p holatlarda bu tanlov hisoblanadi boriga shukr deish bilan kambag'allikka rozi bo'lish har xil narsa ko'pchilik tushunmaydi buni bizda kambag'allikni romantika qiladigan ma'lum bir qatlam bor ularni ertaklarida atrofidagi hamma boy odamlar haromdan pul topgan o'zlari esa juda ham halol bo'lganliklari uchun sabr qilib yashashga majbur ajoyib dunyoqarashi lekin buni ortida shunchaki erinchoqlik yotadi ular birovlarning yutuqlariga iflos ta'rif berib o'zlarini o'zlariga bo'lgan hurmatlarini saqlab qolishmoqchi bo'lishadi agar ular jamiyatda boy bo'lish uchun imkoniyat borligini tan olishsa bu ularni bozorda qadrsiz ekanligini dalolati bo'lib qoladi hattoki jamiyatda imkoniyat bor degan gapni ular haqoratdek qabul qilishadi ko'chadagi shuncha qimmat mashinalar yangi qurilayotgan uylarni odamlar olyaptiyu yuz minglab odamlar o'g'ri emasdir sabr bizni ko'chamizda ham bayram bo'lib qolar juda judayam chiroyli gap lekin bunaqa gaplarni yaxshi ko'radigan odamlar odatda hech narsa qilmaydi hayotda hayotni yangi bosqichga olib o'tish uchun noto'g'ri o'sib turgan suyakni sindirish kerak uni og'rig'iga chidash kerak sabr bilan sabrsiz demayapman lekin inson o'ziga berilgan kundan maksimum foydalanib agressiv sabr qilishi mumkin kambag'allik tanlov deyishimga eng zo'r misol sog' salomat tilanchilar ular o'zlarini muhtojdek ko'rsatishga uyalishmaydi ular haqiqatdan siz beradigan pulga muhtoj lekin bu tanlangan muhtojlik chunki ular bunga rozi ular kambag'al bo'lish shartnomasiga qo'l qo'ygan